Assalomu alaykum. Bugun Stimul obyektivida prezidentimiz bilan uchrashgan yoshlar. Hayajonli daqiqalar bo'ldi. Ularga yasab berganimiz shaxmat shohdonasi, yuqorisida Amir Temur toji ifodalangan. Brend darajaga yetkazib, shu zargarlik sohasini rivojlantirish maqsad. Joriy yilning fevral oyida bo'lib o'tgan prezidentimizning yoshlar bilan uchrashuvida yosh hunarmand Zargarlik akademiyasining asoschisi Sultonmurod Farhodov ham bor edi. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. 15 yillik tajribaga ega zargar hunarmandman. Boshimiz bilan uchrashayotganda hayajonli daqiqalar bo'ldi. Ularga yasab berganimiz shaxmat shohdonasi, yuqorisida Amir Temur toji ifodalangan, O'zbekiston gerbi bilan o'shani yasab topshirishi taklifini berib, hayajonli daqiqalar bo'ldi. Topshirib olganimizdan keyin ancha xursand bo'ldik. Shuningdek, yurtimizda o'tkazilishi rejalashtirilgan Xalqaro shaxmat olimpiadasidan ilhomlanib, sizga shaxmat shohdonasini yasadik. Uni butun yoshlarimiz nomidan sizga taqdim etmoqchimiz. Hozir kirib kelishim 9-sinfimdan bo'lgan. Ustozimga, shu yaqin qarindoshimiz, xolam bilan o'g'illariga shogirdlikka tushganman 9-sinfda. Yani ularda 5 yil shogird bo'lganman. Keyin maktabni 9-sinfni bitirgandan keyin 3 yillik kollejga, zargarlik yo'nalishidagi kollejga kirib, 3 yil davomida shu kollejda tamomlaganmiz. Sultonmurod Farhodov bugungi kunga qadar 500 dan ortiq hunarmand zargarlarni tayyorlab, ularni hayotda o'z o'rnini, ishini topishiga ko'maklashdi. Bugungi kunda ham Sultonmurodning shogirdlari juda ham ko'p va aynan mana shu zargarlik maktablarida, akademiyasida ular soha sirlarini o'rganishmoqda. Kollejni yakunlashim bilan shu zargarlik o'quv markazi ochishga reja qilib, qaror qilib, shu o'quv markazi tashkil etilgan. Hozirda zargarlik o'quv markazi ochilganiga 11 yil bo'ldi. 11 yil davomida 500 dan ziyod shogird chiqardik. Bu agar til yo'nalishiga qaraydigan bo'lsak, bu mingdan biri deb aytgan bo'ladi, milliondan biri deb aytgan bo'ladi. Chunki bu zargarlik hunari nozik ham sabr talab qilinadigan, qiyinchiligi, mashaqqati bo'lgani uchun ham 100% aholidan atigi 1% qiziqish uyg'otishi mumkin. Shunga hamma ham tanlayvermaydi bu sohani. Sultonmurod Farhodov Toshkent shahrida tug'ilib voyaga yetgan. Maktabda o'qib yurgan paytlaridayoq zargarlikning nafis olami uni o'ziga maftun etgan edi. Yillar o'tib Sultonmurod endi o'zi ushbu sohada ustozga aylandi. Quvonarlisi, yosh hunarmand zargar Sultonmurod Farhodov va uning faoliyati haqidagi ma'lumotlar 6-sinf o'quvchilari uchun chop etilgan O'zbek tili kitobiga ham kiritildi. Uning asosiy maqsadi zargarlik buyumlari ishlab chiqaradigan milliy brendga asos solishdir. Qahramonimiz bu yo'lda tinmay izlanmoqda. Boshqa yo'nalishda ham o'zimizdan sinab ko'rganmiz, lekin shu shogirdlarni 10 yil davomida, shu 1-2, 3-yil davomida shuncha bir yuzidan shu shogirdlar chiqarganimizdan keyin shogirdlarni dars berishga tayyorlab, o'zim boshqa sohalarda ham o'zim sinab ko'rganman. Soat ishlab chiqarish, gerbimiz tasvirlangan soatlarni. Hozir 1000 tadan shu korxonaga hammaga mutaxassis kerak. Ishlab chiqaruvchi korxonalar so'rashadi har kuni, har 2 kunda bizdan mutaxassis bormi, zargar bo'lsa bering bizga. Misol hozir shogirdlarimiz Fanon zavodida ishlashadi va boshqa kichik zavodlarda, sexlarda ishlab faoliyat yuritib kelishadi. Mustaqil ravishda faoliyat yuritadigan o'quvchilarimiz ham bor. Bizda o'quvchilar SNG davlatidan, Qozog'iston, Qirg'izistondan o'quvchimiz va Rossiya davlatlaridan o'quvchilarimiz bo'lgan. Ular kelib, shu hunarni o'rganib, o'zligini, mustaqil faoliyatligini olib borishyapti. Ishlab chiqarish bozori hali kam. Bunda brend darajasiga olib chiqish va yo'nalishlari shunaqa kengki, zargarlik ishlab chiqarish dizaynlarida mana har bitta qorparchasiga qarasak, bir-biriga o'xshamagandek, zargarlik mahsuloti taqimcholari ham xuddi shunaqa bir-biriga o'xshamaydigan darajada dizaynda juda keng. Dunyoda bitta ayol kishi qolsa ham unga ham zargar kerak deyishganidek, bu hozir juda potensiali kuchli bo'lgan yo'nalishlardan bittasi deb hisoblaymiz.
o'quvchilarimiz bu yerda Niezelberg metaldan foydalanishadi. Niezelberg bu mis qotishmasi. Bunda kumushga yaqin plastik va erish harorati bo'yicha kumushga yaqin bo'lgani uchun u metal ishlash, o'rganish uchun juda oson. Bu Niezelberg metali New Silver nomidan olingan bo'lib, shu qotishmaga yangi kumush nomi berilgan. Hozirgi kunda 16 yoshdan yuqorilar o'zi endi biza taklif berib ham qabul qilyapmiz. O'quvchilarni 13-14 yoshdan ham qabul qilyapmiz. Tajribamiz va ko'rishimizga qarab, kuzatishimizga qarab shu 13-14 yoshdan ham bolalar bemalol eplashyapti. Maqsad qildik yoshlar shu 13-14 yoshdan to maktabni yoki kollej bitirgunicha hunari bo'lsin, sinab ko'rsin, yasab ko'rsin, sotib ko'rsin. Shu jarayonlarni o'zida o'tkazgandan keyin bu davrda 13 yoshdan to maktabni bitirgunicha bitta hunarli bo'lib, tadbirkorligini yo'lga qo'ya oladigan darajada bitta kasb bo'lib qoladi. Hozirgi kunda 20 ga yaqin yo'nalishlarimiz bor. Har bitta yo'nalishda o'quvchimizga taklif berib, ularga prodyuserlik ko'magini berib, ishlab chiqarishga ko'maklashib, sotuvini amalga oshirishga yordamlashib kelyapmiz. Hozirda mana kumush uzuklarni, tasbehlarni sotuvini birga shogirdlarimiz bilan amalga oshiryapmiz. Buni eksportga chiqarish yo'llarini hozir izlanib boryapmiz. Korxonalarga va aholimizga bandlikni ta'minlash, ular korxonalarga mutaxassis yetkazib berish. Mana hozirgi kunda 1000 ga yaqin ishchi kerak deb murojaat qilishyapti. Ularga biz hozir aholiga shu zargarlik sohasini qiziqtirib, ularga yetib, tushuntirib yoshlarimizga jalb qilyapmiz va shu o'quvchilarimizni korxonalarga tavsiya berib yuboryapmiz. Shu sohaga qiziqqan o'quvchilarimizni yo'naltirib, eksport darajaga chiqadigan, butun dunyoga brend darajaga yetkazib, shu sohani savdosini oshirish, shu zargarlik sohasini rivojlantirish maqsad.